Bu ishga aralashmaganingiz ma'qul. Qanchalik qiyin bo'lishiga qaramay, yechim topishim kerak. Nega sababsiz bu ishni to'xtatmoqchisiz? Gap shundaki, ko'p odamlar muammoni qanday hal qilishni bilishadi. Lekin hech kimni biz bilan ishi yo'q. Nega? Bizdan voz kechishgan. Menimcha, unga ishonsa bo'ladi. Biz unga yordam berishimiz kerak. Past kuchlanishda ishlaydigan muzlatgichlar. 3D Cooling Total No Frost funksiyasi. Kechirasiz, biz bilan borishingizni so'raymiz. Kapitan, bizga ishonch bildirganingiz uchun rahmat. Biz sizga yangi muzlatgichni namoyon qilmoqchimiz. Siz buni uddaladingiz. Yangi Marengo sovutgichi. Artel ishonchli va barakali.